Bugungi kunda nafaqat poytaxtimiz ko'chalarida, balki boshqa katta shaharlarimizda ham zamonaviy avtomobillar, jumladan elektromobillar va gibrid avtomobillar harakatlanishiga guvoh bo'lmoqdamiz. Shu bois bugun biz sizlar bilan ko'pchilikni qiziqtirayotgan gibrid avtomobillar to'g'risida ma'lumotlar bilan tanishamiz. Gibrid avtomobil bu bir nechta energiya manbalaridan foydalanadigan transport vositasidir. Porsche 1900-1901 yillarda dizayner Ferdinand Porsche tomonidan ishlab chiqilgan birinchi gibrid avtomobil hisoblanadi. Shundan so'ng Amerika Qo'shma Shtatlarida Victor Vaux 60-70 yillarda gibrid avtomobillarni ishlab chiqara boshladi. Gibrid avtomobillarni bir ko'rishda qanday tanib olishimiz mumkin? Albatta, ushbu belgilar orqali. Hurmatli haydovchilar, gibrid avtomobillar nafaqat atrofdagilar, balki uning bevosita yo'lovchilari uchun ham xavfli bo'lishi mumkinligini inobatga olib, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda holatlarda qanday harakatlanish zarurligi haqida ma'lumotlar bilan tanishib oling. Esda tutingki, agar siz dvigatel ishlayotganini eshitmasangiz, bu mashina o'chirilgan degani emas. Avtomobil yoqilgan yoki o'chirilganligini bilish uchun asboblar panelidagi ready holati indikatorini kuzatib borishingiz lozim. To'g'ridan to'g'ri old va orqa tirgaklar ostida to'r nuqtada tayanchlarni o'rnatishingiz tavsiya etiladi. Yuqori kuchlanish kabellari yonilg'i tizimi ostiga tayanchlarni o'rnatmaslik kerak. Shuningdek, to'xtash tormozini tortishingiz, to'xtash tormozini bosish uchun P, ya'ni parking uzatmasiga o'tkazishingiz kerak bo'ladi. Yuqori kuchlanish tizimi avtomobil o'chirilgan yoki o'chirilgandan keyin 10 daqiqagacha quvvatli bo'lib qolishi mumkinligi, buning natijasida jiddiy kuyish yoki elektr toki urishi kelib chiqishiga yo'l qo'ymaslik uchun to'q sariq rangli yuqori kuchlanish kabellari yoki boshqa yuqori kuchlanishli komponentlarga tegmasligingiz maqsadga muvofiq. Yodda tutingki, avariya yoki boshqa favqulodda holatlarda avtomobil o'chgandan so'ng 10 daqiqa davomida yuqori kuchlanishli elektr tokiga ega bo'ladi. Shu vaqt davomida avtomobildan yiroq bo'lgan ma'quldir. Gibrid avtomobilida yong'in sodir bo'lganda esa undan xavfsiz masofaga uzoqlashishingiz lozim. Agar avtomobildan elektrolit suyuqligi sizib chiqayotgan bo'lsa, ushbu suyuqlik teri qatlamini kuydirish xususiyatiga ega bo'lganligi uchun unga qo'l bilan tegmasligingiz tavsiya etiladi. Avtomobil suvga tushganda yoki cho'kkanda esa avtomobilni suvdan chiqarish va unda bo'lgan suvlarni chiqarib yuborib, so'ngra avtotransportni harakatsizlantirish va o'chirish tartib-qoidalarini bajarishingiz kerak bo'ladi. Gibridli avtomobilda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush hodisalardan saqlanish uchun o'zingiz bilan himoya ko'zoynagi, rezina yoki lateks qo'lqoplar va iloji bo'lsa rezina poyabzal olib yurish tavsiya etiladi. Hurmatli haydovchilar, gibrid avtomobildan foydalanishda avvalo vaziyatni baholab, to'g'ri xulosa chiqarib, keyin harakatni amalga oshirishingiz maqsadga muvofiqdir. Gibrid avtomobillar havoni ifloslantirmaydi. Uy sharoitida yonilg'i to'ldirish mumkin. Dvigateli sodda tuzilishiga egaligi kabi afzalliklarga egadir. Shu bilan birga uning ba'zi kamchiliklarini ham aytib o'tish joizdir. Amerika Highway Laws Date instituti tomonidan o'tkazilgan tadqiqotga ko'ra, gibridlar an'anaviy avtomashinalarga nisbatan elektr tortish tizimida harakatlanayotganda hech qanday ovoz chiqarmaganligi sababli piyodalar uchun katta xavf tug'diradi. 21. asrning ekologik muammolari injenerlarni moziga qaytib ish ko'rishga va unutilgan uskunalarni transport vositalariga o'rnatib harakatlantirishga undadi. Yangilik unutilgan eskilikdir. 19. asr oxirlarida elektromobillar an'anaviy, ya'ni benzinli avtomobillardan mashhurroq edi, ammo ular bir asr unutildi va hozirda yangilanib, qayta boshlaganiga guvohimiz. Hurmatli haydovchilar, bugun biz sizlar bilan gibrid avtomobillar bo'yicha gaplashib oldik. Siz qanday turdagi transport vositasi boshqarishingizdan qat'iy nazar, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishingizni so'raymiz.